Xayrli kech hammaga. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Kayfiyatlar qanaqa? Va alaykum assalom. Bugun ham bir mavzu bo'ladi. Menimcha hammaga foydasi tegadigan umiddaman. Ko'pchilikni qiziqtirsa ajab emas bu narsa. Alloh Buxoro. Onlayn daromad qadri bilmayman. Zo'r o'zingiz qanaqa bizda yaxshi. Hozir yana ozgina odam yig'ilsin, hali 11 bo'lmadi. Bugun gold yaxshigina tushib ketdi. Tushish kutilayotgandi. Va alaykum assalom. Да, технические падения. Qizlarim. Ovozlari sal baland chiqyapti-da. Eshikni yopib qo'yinglar bo'lmasa. Okey, Spark nima bo'ldi? Hamma Spark menga yozyapti. Bugun bir kichkina reklama ko'rib qoldim. Reklamada yozilganki, eng katta konkursmish O'zbekistonda. Bilmadim, eng katta konkurs. Adashmasam, menimcha $50,000 menimcha. Priz. Вот. Lekin menimcha men plan qilayotgan konkurs hali menimcha O'zbekistonda hali unaqasi bo'lmagan. Men qilayotgan konkursdagi summani aytsam, biroz qo'rqib ketishinglar mumkin. O'shaning uchun yaxshi hech kim qo'rqitish niyatim yo'q. Lekin bu juda ham katta mas'uliyat talab qiladigan narsa. Bugun sizlarga risk management haqida gapirib beraman. Risk management ya'ni o'sha pul boshqarish, kapitallarni boshqarish nimaga hozirga kelib butun dunyo milliarderlari aynan krupniy hedge fondlarni tanlashadi. Nima uchun har doim million degan so'z juda tez aytaman va nimaga oson bu gapni ayta olaman. Bu narsalarni sifralar bilan ishlashga harakat qilaman sizlarda. Prosta biz O'zbekistondagi insonlar, O'zbekiston ichida yashab, bizda bir narsa, chet elda yurgan insonlar, oramizda juda ham ko'p chet elda yashayotgan insonlar bor. Tak, Sirojni aytdingizku, yo'q, hali aytmadim. Va alaykum assalom, xayrli kech. Chet elda yashayotgan insonlar bilishadi, ayniqsa qimmat davlatlarda bormi? Shveysariya, Germaniya, Amerikada yashayotganlar mana bo'lsa, ular aytishligi mumkin, ya'ni qancha daromad qilishadi, qancha rasxod qilishadi. 100% sizlarni ishontirib aytishim mumkin. Amerikadagi daromadingiz O'zbekistonda bo'lsa, menimcha sizdan baxtli inson bo'lmasa kerak, mazza qilib xohlagancha nima deydi, yashash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Lekin Amerikada turib, Amerikada yashash unchalik juda ham yengil narsa emas. Aynan o'shaning uchun bizni fikrlashimiz sal o'zgarishi kerak-da. Nimaga? Chunki biz davlat juda arzon davlatda, xuddi tekinga yashayotgandek his qilaman deydi. Chet eldan ko'p tanishlarim kelsa, shunga yarasha oyliklar juda yuqori emas. Demak, savol, nimaga harakat qilish kerak? Demak, daromad dollarda bo'lishi kerak, to'g'ri? Endi savol, chet elda $500 oylik olsangiz, bu juda ham kam hisoblanadi. Lekin O'zbekistonda $500 5 milliondan ko'p, как minimum och qolmaysiz. Prямой efir saqlanib qiling. Keyin qaqa qo'yib prямой efir saqlanib qilib. Вот, o'shaning uchun bugun sizlarga bir ikkita sifralarni ko'rsataman, shu tushunib yetasizlar nimaga bunaqa narsa. Dunyoda har 3 soatda bitta dollarviy millioner paydo bo'lar ekan, savol. Shu narsa har 24 soat ichida nechta 3 soatdan bor masalanda. Va shu narsa ham menga tinchlik bermaydi. Tasavvur qilsam, har 3 soatda bitta dollarviy millioner bo'ladi. Millionlab
dollariy millionerlar bor masalanda. Faqat bu narsani odam ichiga cho'ktira olishi kerak. 2,5 million 5 kishiga yetadi aka. Hazilsiz, mana shu narsa ko'pchilik tanqid qilgan, lekin bu narsa haqiqatan faqat oziq-ovqat uchun 5 kishiga biz hisob-kitob qilib chiqdik-da. Hamma narsa un, yog' eng kerakli 1 oyga yetar ekan. Jahongir Muhammadjonov 4-gruppadagi shot olmaganlarga qachon beriladi? Sizga shot berilmaganmi? Demak, sizda qanaqadir muammo bo'lgan. Nikiz bo'lgan bo'lsa, ism familiyangiz yozilmagan bo'lsa, berilmaganda kommentariyalarni o'chirib qo'ying, brat. Onlayndan kuniga nechta to'g'ri signal bo'lyapti. Buni endi har hafta, har oy e'lon qilib boramiz. Kanaldan chiqib ketmasanglar ham bo'ladi. Xullas, vaqtdan bo'lib qoldi. Endi boshlashimiz mumkin mavzuni. Sizlarga bir qiziq narsalar aytib beraman hozir. Gaz sevitlasizmi? Ha, gaz sevitlassiz shunchaki oziq-ovqat. Ya'ni o'sha gapni aytgan insonga u biroz to'g'rilagan. Men 2,5 millionni 5 ta oilaga faqat oziq-ovqatda nazarda tutgandim. Endi bu qanchalik? Agar shuni nazarda tutganimizda biz hisoblab chiqdik. Ba'zi joylarda 1 million kichiga deb, chut-chut oshib ketdi-yu. Hozirgi nima ish qilasiz? Oddiy savdogarman. Oddiy savdogar. Faqat zamonaviy ko'rinishda uyda o'tirib internetda aka primoy saqlanib qilsa istoriyasiga qolib ketadi. Kromi qolganlar istoriyada qanaqa qoldiraman bir necha soatlik narsani. Sal menga vaqt bersanglar, bundan keyin shunaqa narsa qilishga harakat qilaman. Sababi effektivniy bo'ladi shu narsa. Hozir boshlaymiz. Tak, mana boshlaymiz. Diqqat bilan. Kommentariyalarni o'chirib qo'yaman. Xo'p. Boshidan boshlaymiz. Menimcha Wordda tushuntirganim yaxshi deb o'ylayman. Sizlarga chizish noqulay biroz. Kelib, deylik, yirik biznes sarmoyadorni, ya'ni yirik biznesmenni bir necha million dollar kapitali bor deylik. Xo'p. Mayli, boshlaylik. Masalan, deylik, o'sha insonda 100 million dollar puli bor mana. 100 million dollar. 100 million dollar. Endi deylik, mana shu inson, mana shu pulni deylik, o'sha inson 40 yoshda va uni 50 yilgacha stabil ko'tarish niyati bor, masalan. 40 yoshidan boshlab deylik, shunaqa summani. Endi variantlarni ko'rib chiqamiz, masalan, deylik, bunaqa, demak 100 million dollar pul bor insonda nimasi bo'ladi? Deylik, примерно 5 million dollarlik, masalan, deylik, uy, masalanda, uy, masalan. Yana nimasi bo'lishi mumkin? Xo'p, ishlab chiqarish qanaqadir kompaniyasi, mayli. Eng kerak narsalardan biri uy, masalan, deylik, avtoparki bo'lishi mumkin. Avtoparki, masalan, deylik, bir necha mashinasi bo'lishi mumkin. Xo'p, maksimum 1 million dollar, bir necha yaxshi mashina uchun, masalan. 1 million. Sizlarga hozir misol qilaman.
va sifrlarni ko'ramiz birgalikda. Qaranglar. 100 million dollar, 5 million uy, 1 million и так далее. Va dальше biznes qilmoqchi bu inson. Deylik, o'zini uyi 5 million va недвижимостьga deylik masalan yana qancha summa вложение qilish mumkin? Deylik 10 million dollar. Yana недвижимостьga ketdi. Ya'ni qatlardandir villalar olib qo'ydi masalanda. Xo'p, deylik masalan 80 million dollar puli qoldi. Qanaqa biznes qilishi mumkin? To'g'ri, har xil kompaniyalar ochish mumkin. Juda ham ko'p variantlar bor, lekin sizlarga bir narsani aytaman. Deylik, bitta mehmonxona olmoqchi, 50 million dollarga teng. 50 million dollarga teng masalan, qaranglar. Bu juda ham qiziq. Oxirida tushuna olasizlar nimaga qiziqligini. 50 million dollar, 30 million rezervda qoladi. Endi mehmonxona biznesini da no tarafi bor. Qaranglar. Hotel masalan. Masalan, hotel aytdik 50 million dollar. Endi minimalniy mehmonxonani pulini chiqaradigan vaqt bu 7 yil. Tasavvur qilsam, bu 7 yilda mehmonxonaning puli chiqadi, undan keyin daromadga kirishni boshlaydi. Bu vaqt minusi o'shancha vaqt davomida o'sha mehmonxonalarga qurilgan mablag', ya'ni 50 million dollar 7 yil davomida muzlab turadi. Endi kelaylik biznes sohaga o'tamiz. Moliya bozori. Masalan, endi bizda boshqacharoq. Bizda biz mana shu deylik 80 millionni bir necha qismga bo'lib tashlashimiz mumkin. Tak, hozir men qo'yib olay, cho'ta qo'lim bilan ushlab charchab ketdim. Все нормально. Mana qaranglar. 80 million dollar bo'lamiz. Nimaga men endi har doim million degan gaplarni ko'p ishlatyapman? Sababi o'sha sifralar bilan ishlashga, nimaga dunyoda million dollar katta pul emasligini hamma his qilishini xohlayman. Va o'shanga yarasha harakat ham, kayfiyat ham ko'tariladi deb o'ylayman. 80 million dollarda masalan nima qilish mumkin bilasizlarmi deylik. Hozir men sizlarga o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rganingiz yaxshi. Hozir monitorga to'g'riroq qo'yaman. To'g'riroq qaratib qo'ysam. Hozir sizlar bilan birgalikda deylik top amerikanskiy aksiyalarni qarab ko'ramiz narxini va o'zingizlar ko'rasizlar. Endi qaranglar, ko'zingizlar bilan ko'ringlar, mana o'zingizlar ko'ringlar. Mana qaranglar. Bu aksiyani, bu Apple aksiyasi ko'rasizlar, исторический maksimumda turibdi aksiya mana. Hali yana o'sishi mumkin. Mana Apple kompaniyasining aksiyasi. Mana deylik. Biz deylik aksiyalar investitsiya, masalan aksiyalar investitsiya deylik, masalan 10 million dollar masalan aksiyalar investitsiyasiga deylik. Kripto masalan deylik, masalan 5 million dollar masalan metallar deylik, даже ko'p, masalan 10 million dollar masalan. Metallar bu bo'lishi mumkin. Kumush, oltin, конечно, masalan. Va oxirgi paytda juda ham shov-shuvga sababchi bo'lgan, masalan, neft, masalan, deylik 10 million dollar masalan. Endi qaranglar. 20 xil valyuta masalan. Deylik 10 million dollar. Tak. Qancha bo'ldi? 30. Tak, 40-45 million bo'ldi masalan. Endi qaranglar. Fondning ichiga bu narsaga недвижимость kiritishimiz mumkin. Masalan, недвижка, masalan, недвиж, bitta o'zbekcha gaplashamiz-ku. Ko'chmas mulk deylik. Tepadigini o'chiramiz. Ko'chmas mulk masalan. Deylik, masalan 20 million dollar masalan. Kattaroq fond bo'lsa, kichik venturniy fond qoshda ochish mumkin va startaplar deylik, masalan 10 million dollar masalan. Ko'p ham kerak emas, startaplarga 5 million dollar masalan. Xo'p, metallarni oldik. Obligatsiyalar masalan
10 million dollar masalan. Tak, qancha bo'ldi? Tak, 10 20 30 40 50 70 ну 80 million dollar. Endi qaranglar. Xo'p, aksiyalar tushishi boshladi. Keling, hamma narsani ko'ramiz. Bizani mana kompaniya deylik, aksiyalar 80 million dollar ajratilgan summalar. Aksiyalar tushishni boshladi deylik. Keling, yomon holatni ko'rib chiqamiz. Masalan, hozir pandemiya bo'ldi, mehmonxonalar bankrot bo'ldi, ko'p to'g'ri. Masalan, avialar yopilyapti, takdar. Masalan, deylik, aksiyalardan boshlaymiz. Qaranglar, qanaqa holat yuz beradi. Aksiyalar minus, demak, Amerikaning top aksiyalari qulasa, odatda bir vaqtda qulaydi. Deylik, minus 1 million. Minus 1 million dollar. Masalan, kripto ham quladi deylik, deylik masalanda minus 1 million dollar masalanda. Endi qaranglar. Eng qizig'i, Amerika aksiyalari qulagan paytda odatda masalan o'sha aksiyalarga ishonmayotgan odamlar demak yechyapti pulini. Demak oltin sotib olishi mumkin. Demak oltin deylik plus 2 million bo'lishi mumkin. Deylik plus 1 million dollar masalan. Xo'p, neft masalan, neft tushishiga qaramasdan mana yana 37 ga qaytaman. Deylik neft plus masalan 1 million deylik. Neft 20 ta xil valyuta. Bu juda ham katta mavzu, chunki valyutalarni har xil. Buni o'zini ham bir necha turga bo'lish mumkin. Masalan, yevro oshmoq, mana qaranglar, yevro oshmoqda, out bu avstraliyskiy dollar masalan oshmoqda, masalan kat oshmoqda, itakdali masalan. Qolganlari tushmoqda. Xullas, bular ham plus minus deylik mana masalan 1 million plus 1 million plus 1 million, chunki hamma valyuta minusga ketishi mumkin emas, chunki valyutalar bir-biriga qarshi yuradi. Bitta valyuta juftligi qadrsizlansa, ikkinchisi qadrlanadi. Deylik, ko'chmas mulk. Endi qaranglar-da, ko'chmas mulk minimum narxi tushib ketmaydi, chunki 20 million dollarga odam hech qachon narxi tushib ketadigan uy olmaydi. Deylik, ko'chmas mulk lekin juda katta daromad bermaydi. Masalanda, deylik, yiliga endi qaranglar-da, yiliga 10% daromad bersa ham yiliga ko'chmas mulk masalan bu ham plus 2 million degan. Mana plus 2 million. Deylik, startaplar eng ideal startap. Bir nechta startaplarga investitsiya qilish bu juda ham katta muvaffaqiyat olib kelishi mumkin. Deylik, siz 100 ta startapga investitsiya qilishingiz mumkin, lekin ichidan 4 ta 5 ta udachingiz chiqsa ham bu sizga budущийda даже 50 million dollar olib kelishi ham mumkin. Buni yozmadim men. Buni 0 deylik, bu shunchaki perspektiva. Bu shunchaki 0. Tak, 0 perspektiva. Obligatsiyalar odatda har doim garantirованный plus, juda ham katta daromad beradi, plus 5% deylik. 500 ming dollar. Plus 500 k. 500 ming degan. Mana qarang, ko'rasizlarmi? Nimadir tushadi, nimadir ko'tariladi va eng qizig'i, xohlagan paytda siz o'sha 80 million dollaringizdan mehmonxonaga o'xshab qotib turmaydi bu. 80 million dollaringizdan qaysidir summani chiqarib olish imkoniyatiga egasiz. Mehmonxonada qanaqa, masalan, mehmonxonaga 80 million dollar investitsiya qildingiz, lekin sizga 10 million dollar kerak bo'ldi. Nima qilasiz? Savol. Mehmonxonani yarmini sotib olasizmi, nima qilasiz? Bo'ldi. O'shaning uchun hozirda butun dunyoda ko'proq aynan fondlar tashkil qilib, professional hedge fondlar orqali professional treyderlarga, mana shunaqa aktivlarni boshqarish treyderlarga pul ishonadigan investorlar soni dunyoda juda ham ko'p. Deylik, hozir sizlarga bitta narsani o'zingizlar ko'rib chiqishinglar mumkin. Masalan, hozir так, лучший hedge фонды в мире, например. Nimaga hedge? Top крупнейший hedge фондов в мире. Mana ko'ringlar-da o'zingizlar hozir sizlarga, mana aynan o'sha, mana summasi yozilmaganmi? Mana Citadel masalan, oddiy misol aytaman mana. Citadel 32 milliard dollar ko'ryapsizlar, Citadelda. Xo'p, birinchi o'chasi qaranglar. Va qancha? 58 milliard, eski ma'lumotga hozir 128 milliard dollar bor. Vot. Aktivi qaranglar, 2019-yilga qaraganda 132 milliard dollar. Mana shu yerda treyderlar ishlaydi. Xo'p, endi bizga nima daxli bor bu narsani? Shu haqida gaplashamiz.
Вот aynan kuchli hedge fond tuzish uchun ozgina vaqt kerak. Bu 1 yilda bo'ladigan narsa emas. Biz nima bilan shug'ullanamiz qaranglar. Men oddiy pul boshqaruvchisiman va deylik o'sha investor deylik. Investorni deylik mana давайте wordga o'taylik. Buni tepadigini tushundinglar. Investor deylik 10 million dollar puli bor. Boyagi eski mavzuga o'tamiz. 10 million dollar puli bor. Endi qaranglar. Deylik yaxshi treyderlarni tanlab olish uchun investor 1 million dollarni bemalol investitsiya qilishi mumkin. Ko'pchilik menga savol beradi. Azizga o'quvchilaringizga ko'p summa bermoq, depozit bermoq, 10 ming dollardan berar ekansiz, 100 ming dollardan berar ekansiz va minus qilib qo'ymaydimi? Minus qilib qo'ysa-chi degan ko'p savollar berishadi. Men shu savolga hozir javob berishga harakat qilaman. 1 million dollar investitsiya degani bu 100 ta insonga 10 ming dollardan 10 ming dollardan. Masalan, endi qaranglar. Endi bu insonlarga mana shu kapital berilishidan maqsad yaxshi treyderlarni tanlash, bilim beriladi va depozit beriladi. Biz kompaniyani oldin o'quvchilarni o'rgatamiz va depozit beramiz. Nimaga bu investorlarga kerak va nimaga bu sizlar o'ylaganchalik, ko'pchilik o'ylaganchalik risk emas, u shuncha pulni qatdan olyapti. Mana bu investor, men esa shu investor kapitalni boshqaruvchi treyderman. Shaxsan o'zim mana hozirgi holatda ham. Endi qaranglar, odatda nima bo'ladi? Treyderga mana shu depozit berilayotganda 10 ming dollar risk qo'yiladi. Bu avtomatik tarzda boshqariladi. Risk 10% qo'yiladi. Ya'ni agar 10 ming dollar boshqaruvga masalan oranglardagi любой odamga bersam, sizlar buni xohlasanglar ham minus qila olmaysizlar. Sababi bu risk o'rnatilgan. Ya'ni sizlarni 10 ming dollardan faqat 1000 dollar risk qilishingizga imkoniyat bor degan. Boshqa imkoniyat yo'q. Savdo to'xtatiladi demak, sizlarda nimadir neto degan. Вот, endi kelinglar statistikani itoq qilamiz. Xo'p, 100 ta odamdan masalan deylik. Qaranglar. Hisoblaymiz. 50 ta odam 50 tasi maksimalniy riskka tushdi. Ya'ni bu minus 50 ming dollar degan, to'g'rimi? 1000 dollardan. 50 ming dollar. Xo'p. Qaranglar. 20 tasi 0. 20 tasi 0 va 30 tasi plus minimalni olamiz. 1 yillik natijani plus 10% dan. Ko'p olmayman, minimalni olaman. Plus 10% dan daromad. Xo'p, hisoblaymiz. Bizda 0 bor, minus 50 ming dollar bor va 30 ta. Demak, 10% bu demak 1000 dollar bo'ladi. Yo'q, to есть 1000 dollar bo'ladi va 30 ta daromad 30 ming dollar. To'g'rimi? Ko'rasizlarmi? Общий bizda. Endi qaranglar, itogi qizil narsalar paydo bo'ladi. 10% dan daromad bu bizda plus 30 ming dollar degani. Itogi bizda minus 20 ming dollar. Endi savolda hisoblab ko'ringlar, 10 million dollar uchun bu yaxshi treyderlar topish uchun 20 ming dollar расход mana. Ko'rdinglar? Texnik endi o'zingizlar oddiy qog'oz, prostoy matematika bu narsa va qizig'i davomi qiziq. Bu narsani nimaga? Sababi endi qaranglar, 30 ta odam, 30 ta dashi qiziq risk ketadi. 30 ta insonga qaranglar. 100 ming dollardan berildi. 100 ming dollardan berildi. Xo'p. Bu degani 3 million dollar. 3 million dollar. 3 million dollar va endi summa katta bo'lgani uchun deylik примерно masalan 7% risk qo'yiladi. Masalan 7% risk. 7% maksimal risk, to'g'rimi? Endi 1 yil o'tdi. 20 ta odam 20 ta trader minus 7%. Ya'ni ularga qo'yilgan riskdan chiqib ketishdi. Chiqsa yo'q, biz treyderlarga aytamiz, harakat qiling ustingizda. Endi afsuski siz 7% ga tushdingiz
sizga pretenziya yo'q, lekin ustingizda harakat qiling deymiz, depozitda qaytib olamiz va mana shu 7%, 20 ta trader hisoblanglar o'zinglar. То есть 100 mingdan 7 mingdan 20, то есть 20 tasi qancha bo'ladi? То есть 140 ming dollar bo'ladi masalan. Так, 140 ming dollar minus mana shu aynan yoza qoling. Minus 140 ming dollar to'g'ri hisoblayapmanmi? 7 na, ну да, то есть 70, 140 ming dollar. Minus 140 esinglarda tursin, ha? Minus 40. Endi 10 ta trader plus 10% masalan. To'g'rimi? Tak, bu degani 100 ming dollar degani plus 100 ming dollar. Endi eng qizig'ini qaranglar. Oradan 2 yil o'tgandan keyin ko'rdinglarmi? O'sha traderlardan 10 ta top trader paydo bo'ldi. Endi eng qizig'i endi boshlanadi. Endi qaranglar. 3-yil 10 ta odamga 1 million dollardan beriladi. 1 million dollardan beriladi. Va max risk minus 5%. Max risk minus 5%. Deylik, endi 3 yildan ko'rdinglar qanaqa traderlar saralanyapti va urovini ham, tajribasi ham traderlarning oshib ketyapti. Mana shu top 10 ta trader endi hisoblaymiz. Top 5% dan bo'lsa ham, xo'p, 10 tadan deylik ikkitasi 0, ikkitasi minus 5%, uchtasi plus masalan deylik, уже bular super profit traderlar masalan plus 12% daromadda. Tak, plus 12% daromadda. Endi 3 million dollar, endi bu narsani hisoblaymiz. Ya'ni 10 ta trader 10 million dollar, 10 million dollarni endi hisoblab ko'ramiz. Ikkitasi 5% dan 1 milliondan bu 50 ming dollar, ya'ni 100 ming dollar bo'ladi. 100 ming dollar minusimiz bor bizani. 12% dan daromad, diqqat. То есть 360 ming plus 360 ming masalan. Yodashdim. To'g'rimi? Xullas, endi qaranglar. Так, 10 ta 100 mingdan 12 ming. No, все нормально, to'g'ri. Так. Ikkitasi 0, ikkitasi biz noto'g'ri hisobladim. Ham 8 ta bo'lishi kerak. 7 ta bo'lishi kerak. Yana adashdim. 6 ta, xullas. Ikkitasi 0 ku. Masalan, 10 ta trader 100 mingdan. Tak, xullas, men 1 million bo'lishi kerak edi. Xullas tushundinglar, 10 ta traderga 1 million dollardan berilganda ikkitasi 0, ikkitasi 5% ga tushdi. Ikkita, ya'ni berilgan summadan, ya'ni 1 milliondan 5% bu 100 ming dollarga teng. Deylik 6 ta, hozir hisoblaymiz. 100 tak 120 mingdan 6 ta xullas. 120, mana ko'paytiramiz 6, 720 ming dollar daromad. Ko'ryapsizlarmi nima chiqishini, sifrani oxiri? Bular hammasi avtomatik tarzda boshqariladi. Bu hech kim ko'rdim, hech qanaqa bu yerda odamlar o'ylaydigan vahima yo'q. Shuncha pul qayerda kelyapti, qayerdan farqi shunchaki investor depozit beryapti, boshqaruvga trader esa nima deydi, o'zini platformasini ochgan holda savdo qilyapti. Masalan, mana oddiy login parol beradi mana. Shuni savdo deylik. Shuni mana deylik. Oddiy misol sizga primoy, mana bitta o'quvchilarimdan biriga mana 50 ming dollar berilgan, hozirgacha 1000 dollar daromad qilgan. Masalan, summa katta, masalan 1000 dollar kim beradi masalan 1,5 oyda masalanda. Realniy misolda ham ko'rdinglar. Mana shunaqa holatda men top traderlarni tayyorlamoqchiman va juda ham katta depozit olish imkoniyatiga egaman. Nimaga ko'rdinglar? Bu investorlar uchun выгодный. Bu yerda hech qanaqa bir nol bo'lib ketishi, minus bo'lib ketishi degan tushunchalar yo'q. Risk management bor, определенный qo'yilgan risklar bor. Hech kimda hech qanaqa muammo bo'lishi mumkin emas. Ya'ni yo'qotib qo'ydi, unaqa yo'q. Bu yerda hammasi professionalniy podxod ko'rganinglarda. Va oxiri ko'rdinglar, mana shunaqa darajada traderlar tanlab olingan va traderlar dunyo miqyosida mana yozdim, mana o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Eng zo'r hedge fondlarni yozsanglar chiqarib beradi. Mana o'zi Citadel masalan,
mana qaranglar, mana 38 milliard dollar Millennium Management masalan, Two Sigma masalan, Main Group вообще katta masalan 83-yil tashkil topgan, 62 milliard ekan hozir kapitalizatsiyasi. Ko'rasizlar qanaqa sifralar? Chunki bu model krupniy investorlarga выгодный чем boshqa biznesga qaraganda. O'shaning uchun ham bu sohani tanlaganman. O'shaning uchun ham menga bu soha juda ham qiziqarli va bu narsani juda ham yaxshi ko'raman men. Treyderlarga depozitlarni bo'lib berish, ularni boshqarish, ularning ichidan yaxshilarini tanlab olish. Yaqinda Zafar bergan ukamiz mana 100 ming dollar olishni boshladilar. Bu o'sha rezultat. Keyingi yilga million oladi. Xullas, o'shaning uchun menga ko'pchilik savol beradi, "Azizga nimaga kurslaringiz qimmat, baraka topganlar?" Bu butun boshli boshqa dunyoga kirish, bu narsani amalga oshirish. O'shaning uchun bu mana shu summaga har bir insonda shans bor. Man orqali bor, mansiz ham даже bor, farqi yo'q. O'shaning uchun biz shunaqa образовательный proyektlar tuzganmiz, treyderlarni tanlash uchun. Mana treyderlarimizdan biri ismlari ham chiroyli, Muhammadlar o'zi shunaqa bo'ladi. Mana 50 ming dollar va mana 1000 dollar daromad qilib qo'ydi hozirgacha. Bizning elit kursimizda o'qigan shu ukamiz. Xullas, mana shunaqa gap.